Xotinga do'q qilgan erdim. Xotin janjalni orttirdi. Ko'p o'tmay yetti aymog'i uyimda ko'shk makon qurdi. Anosi qarg'adi burro, xolosi ammasi birla. Atosi so'z demay darrov kelib yuzimga musht urdi. Bo'lib men mosuvo hushdin, chunon zarbdan uchib tushdim. Amakilar o'qtalib mushtum, izzatim bir chetga surdi. Akosi pahlavon tusli, odammas, go'yo dev nasli. Meni bir qop somon misli falaklarga uloqtirdi. Qolganlar 3-4 ta pochcha, 10-15 ta amakivachcha, tepkilab bari bir parcha jonni bo'g'zimga keltirdi. Qocharga hech iloj yo'qdir, tog'osi katta mol do'xtir. Ha, quturdingmi, kuyov? Debon ul ich ketar, dori yuttirdi. Soldimu o'zni behushga, bobosi pand berdi ishda. Garangchol ko'rsatib ishkal, mozordan joy buyurtirdi. O'shal on keldi melisa, ammasin erlari bilsam. Qamoqda xor bo'lib mulzam, kamina 3 kun o'ltirdi. Bo'lib ozod bugun o'yla, gaping erkin bilib so'yla. Muqaddas go'shadir oila, xotin so'zsiz tushuntirdi.